Qo'y tishini ochingchi. Qo'zi deyaptilar. Qo'zi ekan akalar. Xudo xolasa zo'r ekan qo'y. Bunisini tishini ochingchi. Qo'zi 4 tish qo'yiladi akalar. Zo'rlardan keldi. Videoni oxirigacha ko'rib, dedan like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa Qirg'iziston Bishkekdan zo'rlar yetib keldi akalar mana. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Assalomu alaykum, hurmatli Sor Brand kanali ashaddiy obunachilari, bizni muntazam hamda tasodifan kuzatib turgan aka-ukalarimiz. Xudo xolasa biz qo'ylar zo'ridan olib kelib qo'ydik. Videoni boshlaridan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turinglar. Xudo xolasa manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Qo'ylarni suyaylik, zo'rlardan olib kelib qo'ydik. Bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz akalar. Xudo xolasa o'zimiz qo'radamiz. Qo'ylarni zo'rini olib kelib qo'ydim akalar. Qo'ylarimiz xudo xolasa 4 tishdan 6 tishgacha. Kattalari yo'q, 2 tish ham bor. Ikkita orasida Qirg'iziston Bishkekdan keldi. Soni ularda 9 dona. Soni 9 ta. Xudo xolasa hammasi suyaylik, badani bor. Hammasini razrezlari kelishgan, yaltillab turgan, Qirg'izistondan keltirilgan. Bishkekdan keltirilgan birinchi qo'l. Xudo xolasa hammasi razrezlari zo'r. Bitta qorasi bor. Kashtanidan, tozasidan bu ham. Bo'ylari bo'ladi 85 atrofida, pilis minska olaverasizlar. Xudo xolasa yeb ichishlari zo'r. Hammasini mana oyoqlarini ham ko'raverasizlar akalar. Yurishlari zo'r hammasini. Yurgizonchi bir tomonga o'tinchi. Mana akalar, hammasi sog'lom narsalar. Oq yuz, oq quloqlarida. Mana akalar. Hammasini razrezlari zo'r. Xudo xolasa bitta mash qorasi bor. Hammasi sog'lom. Charchoq bor qo'yiladi akalar. Hop, bularni mana narxini aytsak, narxi vodiy bo'ylab besplatniy ketaveradi Toshkentgacha. Xudo xolasa 8 million 200 ming so'mdan telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa xayriga yozmas yo'l qo'yib beramiz. Toshkentgacha ketaveradi vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Hammasini yeb ichishlari zo'r akalar. Bitta yen, bitta cho'ponni qo'ylari, ko'rib turibsizlar o'zlari. Lakasa tashlab ber desalar, xudo xolasa lakasani ham tashlab beraveramiz. Namangan tumani Tepaqo'rg'onda qo'ylar. Xudo xolasa suyaylik hammasi. Shu 5-6 yil bolasini olib o'zim qo'y qilib yuraman degan aka-ukalarimizga videoni podlista qilib qo'yasizlar. Xudo xolasa endi akalar ikkinchi partiyamizga o'tamiz. Ikkinchi partiyamizga 10 dona bor. Xudo xolasa ular ham shularni sal kichikrog'i, badani bor, semizrog'idan. Dedan like bosmagan, like bosib qo'yinglar, obuna bo'lib, xudo xolasa ikkinchi partiyalarga o'tamiz biz. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga xudo xolasa hozirgi qo'yiladi sheriga. Bulari 4 tishgacha bor qo'zisidan, xudo xolasa hammasi yemga tayyor variantidan badan ko'chib qolgan. Oq yuz, oq quloqlardan o'zi to'kiladigan variantidan. Bular o'zi mana simjim bo'lib to'kilgan akalar. Xudo xolasa quyoshda yaltillaydi hammasi. Mana akalar qo'ylarni suyagi zo'r. Xudo xolasa hammasi sog'lom. Obunachilar, qo'ylarni zo'rlari xudo xolasa o'zlaring ko'rib turibsizlar. Oq yuz, oq quloqlardan arashan tozasi masu arashan qo'ylar. Xudo xolasa tozasi narxini o'zlaring ham bilasizlar. 5 ming, 10 ming dollardan. Bular anaqa emas. Xudo xolasa bittadan like bosaveringlar, narx arzon bo'ladi obunachilar. Bularning narxi 7 million 200 mingdan ketaveradi. Narigilar 8 million 200 mingdan, bular 7 million 200 mingdan. Bularning ham badani bor mana. Semiz xudo xolasa bo'ylari 80 atrofida chiqadi. Bular ham kichkina qo'ymas akalar. Mana xudo xolasa oyoqlarini ko'rib turibsizlar, baquvvat akalar. Lakasa tashlab ber, o'zim borib ko'zim bilan ko'rib olaman desalar, lakasa tashlab beriladi. Ekranda nomerlarga yozaverasizlar, Telegram bor. Kelib ko'rib olasizlar. Namangan tumani Tepaqo'rg'onda manzilimizni eslatib o'tamiz. Oq yuz, oq quloq ana. 5-6 yil bolasini olib o'zim qo'y qolaman degan aka-ukalarimizga musofirdagilar ham telefon qilaveradi. Yengil qilib beramiz. Hammasini razrezlari zo'r, dumbalari kelishgan qo'ylar. Osilgan anaqa solpa dumbalari yo'q akalar mana. Beli baquvvat, zo'r hammasi. Qo'y qo'shqan tayyor. Xudo xolasa bitta qo'chqarni zo'rini olib beraverasizlar.
arashanini qo'shib qo'ysalaring mana o'zlarining bolasini olib qo'yib olaman degan aka-ukalarimizga seleksiya bor hammasi. Zo'r qo'ylar, xudo xolisa. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar. Keyingi partiyalarimiz bor, yana bir partiya qo'yib beramiz akalar. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xolisa pul yengillardan qo'yib beramiz. Akalar, 3-partiya sotilib ketib qoldi. Qo'chqar edi. Mana shular sotilib ketib qoldi. Anjonga sotildi akalar. Videoni oxirigacha ko'rganlar ketkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xudo xolisa yana zo'rlardan chiqarishda davom etamiz.